bir ona aytyapti men bir kuni erimni bir gapidan xafa bo'ldim keyin so'yindim deydi erim menga qarab turib aytdi farzand dunyoga keldi farzandni chiroyliligidan uni qiliqlaridan ikkovmiz tong ottiramiz deydi ustida de tomosha qilib o'tirib tong ottiramiz deydi bolamiz juda çıra, chiroyli qiliqlar qiladi deydi keyin sekin sekin lar bolamizni tili chiqdi deydi sekin sekin oyog'i chiqdi deydi bolamiz yuradigan bo'lib qoldi deydi keyin bir kuni bolam ahli yetmasdan meni so'kib yubordi deydi haligi ayol <laughs> aytyapti o'sha paytda erim haligi bolamni o'y onangni xafa qiladigan bo'lsang seni balo qilmayman dedi deydi o'sha paytda men erimga qarab turib hay bu yosh <laughs> bola nimaga yosh <laughs> bola unaqa deysiz chek qo'ying bu kichkinada dedim deydi oradan o'n besh yil o'tdi deydi yigirma yoshga kirganda haligi bolam menga siz nimani bilasiz deb chiqib ketdi deydi o'shanda erimga bir qaradim atrofimda boshqa himoyachi yo'qi o'n besh yil avval bolam besh yoshida meni so'kib menga qo'lini siltaganda otasi tarbiya qilaman deganda aralashib qo'yundim yigirma yoshda stolni urib turib ey ona siz nimani bilasiz deb chiqib ketganda atrofimda himoyachini ko'rmay erimga shunday qarasam yerga qarab turib shunday dedi deydi qarang nima deb de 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 o'ylaysizlar aslida bu ayolga bunday deyish kerak edi mana shu o'zing ekkan meva o 5 yoshida so'kkanimda aralashgansan endi o'zing ko'r deyish kerakmidi shuni demabdi Hali ayol aytadi erimga qarab tursam qo'limni ushab turib onasi bizni oramizni bo'lgan ya'ni er xotin birga yotadi-yu, bola kelganda ona ayriladi bizni oramizni bo'lgan seni mendan uzoqlashtirgan ya'ni kechasi bola bilan ovora bo'ladi bolani ovqati kiri bilan uzoqlashadi-yu. qarang gapni qarang ey xotin bizni oramizni bo'lgan oramizni uzoqlashtirgan sen bilan meni xafa qilgan ertaga uylanib xotinni qo'yniga kirib ketadigan farzandli bo'lsa bolam deb sen bilan meni qaramay qo'yadigan odam uchun kuyasan senga men menga sen keraksan o'zingni ehtiyot qil dedi aytish kerak edi o'zingni qilig'ing deyish kerak edi ammo deyapti haligi ayol aytyapti qarang adabiyotda yozyapti erim menga tasalli berib buyog'iga sen menga men senga kerakman bir birimizga suyanib o'tamiz xafa bo'lma dedi deydi tushunib yetdimki farzanddan ham ko'ra ko'proq erim menga himoyachi ekan erimga suyanaman ekan ilohim farzandlarimiz noqobil bo'lmasin ilohim umid bilan tarbiya qilib o'stirgan qiz farzandlarimiz munosib joylarga turmushga chiqsin turmushda xorlanmasin turmushda aziz bo'lsin o'sha xonadonlarda bizlarga rahmat olib kelsin shu xonadonga bugun jamlanib ulug' oylarda rajab oylarda turibmiz ollohim duolarimizni qabul qilsin